Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Ko'rib turibsizlar, прямой reyslarimiz, avtobuslar, mana davlat tomonidan qo'yilgan reys va avtobuslar Moskva shahridan amalga oshirib borilmoqda. Tanlovda adashmasdan ishonchli kassa raqamlarimiz 8966 270 55 55 raqamlari bilan bog'lanib, 60 kilo yuk положено. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana keldingiz. Yuklaringizga pul olinmadimi? Mana keldingiz, bugun keldingiz, bugungi o'zida ketirilyapti. Yurtdoshlarimizga nima deb tavsiya qilasiz? Yaxshi, marhamat. Qiling. Bu nimalarga chiqib ketishlarni. Qulay, ko'ryapsiz, kelyapti sharoitlari. Mana yurtdoshlarimiz ham прямой reyslar, bu avtobuslarimiz sharoitlari, зарядный устройство, прямой uchta водитель, mana yurtdoshlarimiz ham xotirjam, ko'rib turibsizlar, hamma xursandchilikda reyslarimiz amalga oshirib borilmoqda. Assalomu alaykum. Mana qanday, mana yarim soat bo'ldi kelganingizga. Mana hammasi yaxshimi? Qayerdan? Xudo xohlasa, boshlanishi yaxshi, oxiriga yetib olsak, Xudo xohlasa. Iloyim, boshlanishi yaxshi bo'lgan narsa. Mana o'g'lim opa 3 yildan beri qatnab keladi. So'rab olaverasiz. Bemalol borib kelsanglar bo'ladi. Qayerdansiz o'zingiz? Navoiydan. Navoiylik yurtdoshlarimizga tavsiya qilasizmi? Birinchi marta nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Kelinglar. Mana ko'rib turibsizlar, aziz yurtdoshlar, xuddi shunday reyslarda jo'nab borishinglarni biz sizlarga tavsiya qilamiz. Moskva shahridan прямой metro Kotelnikidan reyslarimiz amalga oshirib borilmoqda. Ishonchli kassa raqamlarimiz 8966 270 55 55 raqamlari. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.